Siz Londondan BBC O'zbek ko'rsatuvini tomosha qilmoqdasiz. BBC yangiliklari bilan men Parvin Fayz. BBC maxsus guzorishida Libiyada Turkiya olib borayotgan siyosatiga nazar tashlanadi. Afg'onistonda jurm va jinoyatga qarshi kurashda yangi reja ishlab chiqarilmoqda. Bu haqda Afg'oniston ichki ishlar vaziri bilan suhbat. Shuningdek, odamlarning amniyatli kurslardan istaklari. Shu vaksinni telefonimni olib qochgan qarab o'ltirman, charla bizdan chopaman, ammo shu polis ko'rib o'ltirgan holatda ish sesini chiqarmadi. Libiyada xalqaro hamjamiyat tomonidan tan olingan hukumat poytaxt Trablus ustidan nazoratni to'la o'rnatganiga 1 oy bo'ldi. Muxolif kuchlar aynan Turkiyaning yordami bilan mag'lub qilindi. Ikki raqib o'rtasidagi kurash boshqa ko'plab davlatlarni ham o'ziga tortdi. Shuningdek, mamlakat Muammar Qaddofi ag'darilgandan beri yuz berayotgan notinchliklarga yana sahna bo'lmoqda. Libiya tomon parvoz. Bu naftga boy mamlakat Turkiya aralashuvi bilan jiddiy o'zgarishlarga yuz tutdi. Turkiyaning mamlakatdagi hozirligi ko'zdan panada qolayotgandi. Biz bu o'zgarishlarni ko'rishimizga imkoniyat berildi. Qizil gilam ustida niqob taqqan Turkiya mudofaa vaziri Hulusi Akar. U bu yerda yangi bir qudratli shaxs sanaladi. Sababi Birlashgan Millatlar dastaklagan hukumatga loyiq kuchlar bayram qilishmoqda. Ular Anqaraning qo'llovsiz poytaxtni boy berishgan bo'lardi. Fayz al-Sarraj Libiyaning xalqaro doirada tan olingan bosh vaziri. U Turkiyaga o'z minnatdorchiligini izhor qilmoqda. Ammo Turkiya bu mamlakat tuproqlarida davomiy qolishni rejalamoqdami? Biz Defo vaziridan shuni so'radik. Buni shuni böyle bir şey söylemek doğru olmaz. Bunday deyish noto'g'ri. Bizning Liviyadagi hozirligimiz Birlashgan Millatlar tomonidan tan olingan hukumat bilan ikki tomonlama kelishuvga asoslangan. Ayni holat xalqaro qonunchilikka mos. Biz Liviyadagi birodarlarimizga harbiy o'quv borasida maslahatlar bermoqdamiz va hamkorlik qilmoqdamiz. Turkiya kuchlari hozirda Libiya, Shimoliy Iroq va Shimoliy Suriyada faol. Ammo NATOning eng kuchli urdulardan biri aksariyat paytlarda o'z bilganicha ish ko'rishi ma'lum. Libiyada bo'lish Turkiyaning yaqin sharq bo'ylab hozirligining bir qismidir. Anqara Libiyadagi boshboshloqlik qanday yakun topishidan qat'iy nazar, kelajakda muhim o'yinchi bo'lishni istaydi. Shuning uchun ham Turkiya yaqin sharq bo'ylab muskullarini ko'z-ko'z qilmoqda. O'rta Yer dengizining sharqiy sohillarini ta'bir joiz to'lqinlatar ekan, bunga mavjud sabablar qatorida yana bir e'tiborga loyiq omil bor. Mintaqada muhim gaz zaxiralari mavjud. Shuningdek, u Fransa o'z kemasi Turkiya harbiy kemasi tomonidan noloyiq va dushmanona munosabatga uchragan haqida da'volarni jiddiy rad etdi. Ammo Turkiyaning kemalari ramziy ma'noda suzishi uchun shu kunlar dengiz suvlari sokin emas ko'rinadi. Siz Londondan BBC O'zbek ko'rsatuvlarini tomosha qilmoqdasiz, kunning boshqa xabarlari. Avstraliyaning ikkinchi yirik shahri Melburnda virusga chalinganlar soni ko'paygani bois qayta 6 haftalik karantin kiritildi. Shahar 5 million aholiga ega. Odamlarga faqat ishlash, maktabga borish, jismoniy mashq qilish va zarur bo'lgan narsalarni xarid qilish uchun ruxsat beriladi. Qoidani buzganlar jarimaga tortilishi yoki qamoqqa olinishi mumkin. Yaponiyada shiddatli yomg'ir va janubi-g'arbiy Kyushu orolidagi suv toshqin natijasida kamida 50 kishi halok bo'lgan. Qutqaruvchilar yana 10 dan ortiq bedarak ketganlarni qidirishmoqda. 70 dan ortiq ko'chkilar, uylar va yo'llarni vayron qildi. 1 milliondan ko'proq odam mintaqani tark etishi so'ralgan. Amerika muhojirat ajonsligiga ko'ra, agarda chet ellik mahsullarning o'qishlari onlayn o'tkazilsa, mamlakatda qolishlariga izin berilmaydi. Ko'plab o'quv yurtlari koronavirus sabab darslarni onlayn ravishda o'tkazadilar. Bu qancha talabalarga ta'sir qilishi aniq emas. Har yili Amerikada 100 minglab chet ellik talabalar ta'sil oladi.
Çinning mashhur video aloqa dasturi TikTok'ga ko'ra, ular bir necha kun ichida Hong Kong bozoridan chiqadi. Shirkat ushbu qarorni yangi milliy xavfsizlik to'g'risidagi qonun tufayli qabul qilgan. Facebook, Google va Twitter shirkatlari ham davlatga tegishli so'rov ma'lumotlarini berishini to'xtatdi. Afg'oniston bo'ylab jurm jinoyat darajasini jilovlash uchun hukumat maxsus xavfsizlik rejasini tuzilishini buyurdi. Milliy amniyat, polis va urdu kuchlari hamkorligida amalga oshirilishi kutilayotgan reja bilan vaziyat yaxshilanishiga umid bildirilmoqda. Afg'oniston ichki ishlar vaziri Mas'ud Androbi bilan suhbat. Jurm jinoyatlar darajasi matbuot va ijtimoiy tarmoqlarda ko'rsatilganidek ancha ko'p emas. Bizning oldimizda qayd etilgan hisobotlarga ko'ra jinoyat darajasi kamaygan. So'nggi yillarning ba'zi oylarida jurm jinoyat darajasi 10 va yo 20 fisatga oshgan bo'lsa-da, ba'zi oylarda esa kamaygan. Lekin yirik shaharlarda odamlar bir insonning mobil telefoni uchun ochiq kunda qatl etilayotganiga guvoh bo'ladi. Sizcha bu jiddiy emasmi? Bu masala albattaki bir muhim haqiqatdir. Lekin bunga e'tibor ham ko'p ko'rsatilmoqda. Afg'oniston polisi va ichki ishlar vaziri bunday jurim jinoyatlarga qarshi kurashish polisisi va bunga qarshi yo'l yo'riqlarini qayta ko'rib chiqib, 3 oydan buyon yangi yondashuv bilan amal qilmoqda. Yangi yo'l yo'riqlar hozirgi kunda sodir bo'layotgan jurim jinoyatlarning ta'lili asosida ishlab chiqilgan. Misol qilib aytmoqchi bo'lsam, Kobulda ayrimlar polis jinoyatchilariga qarshi qattiq qo'llik bilan amal qilayotgani yoki tutqinga kiritgan mujrimlar ham havzalar orqali qayta qo'yib yuborilishi bo'yicha shikoyat qiladilar. Biz bu muammoga barham berish uchun Ichki ishlar vazirligi va Kobul amniya qo'mondonligida ikki asosiy markazni tashkil etdik. Avvalroq siz jinoyatchilar siyosiy rahbarlar va zo'rman kishilar tomonidan himoya etiladi deb aytgandingiz. Hozir ham ayni fikrdamisiz? Aholi va shunga o'xshash matbuot ham har doim bu kabi jinoyatlar mahalliy nufuzli shaxslar himoyasi ostidagi jinoyatchilar tomonidan amalga oshirilayotganiga ishonib kelganlar. Men polis bu iddaolarni jiddiy tutishi va har bir iddaoga bog'liq hujjatlarni tayyorlab, yetarli imkoniyatlar bilan bunday hodisalarga qarshi amaliyot yo'lga qo'yishiga ishonaman. Bu amaliyotlar allaqachon boshlangan. Biz bunday tarmoqlarga tegishli bo'lgani iddao qilingan jinoyatchilar ro'yxatini e'lon qilganmiz. Ulardan ayrimlari qo'lga ham olingan. Qo'lga olinganlar ustidan to'liq tahqiqot o'tkazilmoqda. Turli mintaqalardagi aholi, Afg'oniston polisi kuchsiz odamlar muqobilida qattiq qo'llik bilan amal qilayotgani va zo'rman kishilar muqobilida ojiz bo'lib qolayotganidan shikoyat qiladi. Bu to'g'rimi? Bir yil avval ichki amniyat nomosida bir riyosatni tashkil etdik. Bu idora polisning xatti-harakatlari, jumladan polis saflaridagi idora fasod, qonunbuzarlik, e'tiborsizlik va polisga qarshi mavjud shikoyatlarni ko'rib chiqadi. Endi agar polisning o'zi fasodga botgan bo'lsa, xalq bu jarayonga qanday ishonishi mumkin? Bu juda muhim masaladir. Bir narsani ochiq aytishim kerak. Osmondan yo boshqa bir joydan odam olib kela olmaymiz. Albatta, bu riyosat uchun biz tashqaridan, ayniqsa eng ozida lisons darajasiga ega bo'lgan kishilarni jalb qilib, ularni polis ishlarini qanday qilib nazorat qilish bo'yicha 6 oylik mashqlardan o'tkazdik. Polis tarkibida bo'lmagan eng ozida 400 ga yaqin ta'sil qilgan o'qimishli afg'on yoshlari imtiyon asosida jalb etilgan. Biz bu yoshlar ayni mushkilga qarshi keskin bir shaklda amal qiladi deb umid qilamiz. Afg'oniston ichki ishlar vaziri Mas'ud Androbi bilan suhbat edi. Demak, aholi amniyat vaziyati mamlakat bo'ylab yomon bo'lganidan shikoyat qilib, ko'cha va bozorlarda xavf ostida bo'lganliklarini aytmoqda. Ularning aytishicha, qurolli o'g'irlik va qatl so'nggi vaqtlarda oshgan. Xo'p, amniyatni yaxshilashtirish uchun nima qilish lozim? Bu haqda oddiy aholi fikrlari. Ko'pincha ayollarimizni qiyinchiliklari shungaki ko'cha va bozorlarda yurganda ba'zi bir
adab lahozidan desammi, biroz kamchilik bo'lgan kishilar qiladi, ya'ni ularga so'zlarni otadi, yo ham ularni bankslardan tutib olib qochadilar, yoki qo'llarida telefoni bo'lsa olib qochadilar. Agar shu arsada ham o'zim hatto o'zimni do'stimga kelgan yo'q, ammo bir do'stlarimizdan biri aytganki, shu baksimni telefonimni olib qochgan, qarab o'ltirman, charlar bizdan chopaman, ammo shu polis ko'rib o'ltirgan holatda ish sesini chiqarmadi. Qo'limdan ham bir narsa kelmaydi, qo'rqidimki, biron choqqisi bo'lsa yo biron narsasi bo'lsa meni jarohatlantirmasin degan edi. Shunga binoan ko'p shu amniyat bo'limida ishlaydigan kishilardan xohishimiz shu, shu arsada ko'proq o'z ko'shlarini qilsin va jiddiroq ushlasinlar. Baxtga qarshi har doim hukumat mas'ullari biz tinchlik ustiga ishlayapmiz, yangi rejalar olamiz, yangi harakatlar bor. Yangi kelishuvlar imzo bo'ladi. Endi biz xalqimiz tinchlikka borayapti, biz xalqimiz oromlikni tajriba qiladi deb xalqimizga yolg'on va'dalarni bergandilar. Baxtga qarshi hech birisi ham amalga oshgan emas. Biz viloyatimizga har kun insonlar o'g'irlanadi, insonlar tahdid bo'ladi, insonlar o'z uyiga hatto orom tinch emas, biz xiyolimiz rohat emas deb o'g'limizdan qo'rqamiz, pulimizdan qo'rqamiz deb har bir insondan so'rasangiz shunday shikva shikoyatlari bor. Taxor viloyatida jinoiy jirimlar ko'palgan va mardum ham bu vaziyatdan ko'p xavotirga qolganlar va bu jaroim jinoiylar ko'palgani bois buki o'sha ishsizlik, qashshoqlik va kambag'allik bois bo'lganki, bir qator yoshlarimiz berob bo'lib va mardumni ozor aziyatiga chiqqan bo'lsalar va bir masala, ikkinchi masalasi buki, shu jaroim jinoiylar bois bo'lgan mardum o'sha shomdan keyin oqshom eshikka chiqolmaydilar va bir etminon shaklga bir mushkulotini keyindan borolmaydi va mardum ozor aziyat qiladi va bu bois bo'lgan mardum o'sha amniyat kuchlarimizdan garda uzoq bo'lsalar va amniyat kuchlarimizni o'sha ta'siri jamiyamizga, ta'siri bu viloyatga kamroq bo'lsa. Yana bir silsila mushkulotlar idora, hukumatiy idoralarga borki, bu bir qator o'sha formallar bor, mardumni o'sha mushkulotiga jiddiy shaklga yetisholmaydi va mardumni mushkulotini bardaslik qilmaydi, mardumni gapiga quloq solmaydi. Hamma polis milliy personali, askarlarimiz bular amniyat ta'min qilish uchun o'z zahmatlarini chekadilar. Muto o'sha ashxos afrodik bilan ustiga hokimdir, ularni amridan bular payrovi qiladi. Ularga mushkul bor men nazarimcha. Daxila vazirni aytishlariga oxirgi kunlarga Afg'onistonda amniyatga ko'p bora tahavvulot bo'yat kesiydi, ammo tilga aytilgan hamisha, ammo amalga oshirilgan emas. Men shaxsan o'zim 40% hozirgi amniyatdan, xususan Kobul shahrida hokim bo'lgan amniyatdan roziman, undan ko'p rozi emasman. Bizlar ko'rib o'tiribmiz, har ruz, har kecha ixtitof va o'g'illik bu narsalar jarayoni bor Kobul shahrida va viloyatoy kalidiga ham shunon. Bizlar istaganimiz shuki, hukumatdan, xususan daxila vazirdan bir tahavvulot azim bo'yad amniyat baxshiga kelsa. Afg'oniston bo'ylab turli viloyatlardan oddiy aholi fikrlari edi. Siz yashayotgan mintaqada amniyat qanday? Bu boradagi hikoyalaringizni BBC O'zbekning Facebook'dagi sahifasi orqali yo'llashingiz mumkin va kundalik ko'rsatuvimizni to'liq shaklda YouTube orqali va Facebook orqali istagan vaqtingiz tomosha qilishingiz mumkin. London ko'chalari birida yuz bergan dahshatli bir voqea motor kamerasiga sabab bo'lgan. Videoning chap tomonidagi bu ikki nafar qattiq shamol bo'lgan kun Londonning Ealing mintaqasidagi ko'chalarning biridan o'tayotgan payt daraxt rishasidan sug'urilib qulagan. Hayron qolgan ikki shaxs esa bu hodisada omon qolgan va hech qanday jarohat olmagan. BBC yangiliklari bugun ana shulardan iborat edi. Kelgusi barnomamizga qadar xayr, omon bo'linglar.